Bormi yo'lni Matizga? Nima ekan, Haydar, gapir. Bu yo'l nima ekan? Oldilari, boshida. Nima bo'lgan? Ha, bu yo'l скорый ni yo'li. Скорый ni yo'li? Hasharning Mana shu yo'li. скорый mi yo'li? Левый сторонний bu yoqqa ketadigan. Bu yo'l, Ha, bu yo'l скорый yo'l. Скорый. Скорый kelishi mumkin. Ha. Пожарный kelishi mumkin. Bu yo'l bo'sh turishi kerak. Ha. Bo'sh turmasa ham, bu yo'lda yurgan odam orqaga, боковой ga qarab yurishi kerak. Ha, bu bo'sh emas Скорый hozir. kelishi mumkin. Ha. Пожарный kelishi mumkin. Aha. Bu yo'lni bo'shatib berish kerak orqadan kelsa. Любой qanaqa sharoit bo'lib qolishi mumkin. Ha. Hozir Bu yo'lda ha, eplagan odam yuradi. Eplagan. Боковой ga qarab yuradigan odam demoqchiman, eplagan odam. Ha. Боковой ga qarab yurmaydigan odamga mumkin emas bu yo'l. Mumkin emas, ha? Ha. Qonunda yozilganmi? Qonunda yozilganmi, yozilmaganmi, bilmadim. Bu achchiq haqiqat bu. Ha. San qonunga zid harakatlar qilib gapiryapsanmi или bilmasdan Yo'q, bu gapiryapsanmi? narsa aniq, bu yo'l ochiq turishi kerak. Bu yo'l Ochiq ochiq turishi turishi kerak. kerak. Bu yo'l ochiq turishi kerak. Bu yo'ldan yursang, tezroq yurishing kerak, и боковой ga qarab yurishing kerak. Bor. Ha. Imkon qadar.